Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bular 14 ga 45 6 metrlik, narxlari 175 ming so'm. Vodiy bo'ylab dastavka tekin. Toza sasna bular. Mana bular 14 ga 3,5, narxlari 6 metrlik, narxlari 122 ming so'mdan. Bular ham toza sasna. Mana bu 10 ga 10 bruslarimiz 6 metrliklar 275 ming so'mdan. Bular ham toza sasna. Hunarmandlarga ham ishlaydi. Mana bular zavodskoy 15 ga 5 taxtalarimiz 6 metrlik 210 ming so'mdan. Bular ham toza sasna. Mana bu listoylarimiz 20 ga 5, 5 metrlik, 6 metrlik, 6 metrligi 300 ming so'm, 5 metrligi 260 ming so'm. To'sinbob, listoy, zavodskoy. Listoy so'raganlarga to'singa. Egalarimiz 5 ga 4, 4,5 ga 3,5, 5 ga 5, 5 ga 5 lar 12 mingdan, 5 ga 4 lar 8,5 ming, 4,5 ga 3,5 7800 so'mdan narxlari. 6 metrlik ikkitalik baylangan pol taxtalarimiz 2,5 qalini, yana 10lik, uzuni 4 metrlik, narxlari 56 ming so'mdan. Buni yonida bor 12 ga 2 4 metrlik toza sasna, bular 48 mingdan. 9 ga 2larimiz bor 4 metrlik, bular 38 mingdan. Toza sasna hammasi, zavodskoy, sushilka, quruq taxtalar, shpont ochilgan hammasiga. Pol taxtalar, toza taxta hammasi.